yaratib ijro qilgansiz rollarni. Rahmat singlim. Kattadan rahmat. Qarsaylar. Ba'zan salbiy rolni ijro etishga qo'rqadi Shirin. Voy, odamlar meni yomon ko'rib qoladi, tomoshabinlar deydi. To'g'ri aytdingiz hozir. O'zi juda ham bag'ri keng, mehr oqibatli, qo'ldan kelsa hammaga yaxshilik qiladi. O'zini bola chaqalari bor, xudo andalari bor. Mendan yosh bo'lsa ham shu evaralik. Muborak bo'lsin. Aytaman, sizni yo'lingizni bersin menga deb qo'yaman. Ilohim, ana shu ko'rdingizmi? Men aytgan gapni aytishni ko'pchilikni oldida. Shuning uchun salbiy rolni o'ynayvering. Salbiy rol orqali ham tomoshabinlar yaxshi ko'rishadi, to'g'rimi? Mana salbiy rolni ko'p o'ynayman. Kelin poshsha. Ammo lekin o'zim kelinlarimni yaxshi ko'raman. Kelinjonim deb turaman.